Uzoqroq turmaysanmi? Istamayman. Dugonamni yuzini yaxshilab ko'rib olgim kelyapti, nima edi? Dugonang? Qachondan seni dugonang bo'lib qoldim? Ha, to'g'ri. Boss, Vaqting bo'lganda ayt. Boshlig'ing seni mehmon qiladi. O yo'q, e? Unda rosa qimmat joyi tanlayman. Nima yeyishni xohlaysan? You'll take the blame. Turfel qo'shilgan pasta. Turfel emas, trufel, ahmoq. Qimmat turadi, a? Your faith. Istaganingni aytaver. O'zim mehmon qilaman. Yanami? Yana nima xohlaysan? Lahm go'sht, Nima? burger, pitsa, Mayli. chajamyon Hammasi nima? va anavi ana unaqa qiladigan bor-ku.